O'tgan yili taqillatib sotgandim-u, qizlar. Ichida kimga kerak bo'lsa. Ko'kraklarini tagiga косичка li. Shunaqa yonlari вырез li. Xitoyda ishlab chiqarilgan, razmerlari standart 44 dan 48 razmergacha keladi. Standart bo'lgan shunaqa шикарный penyuarimiz sonlari ochiq turadi. Sal bo'lib, bir yog'i yoni ochiq, qizlarjonlar. Razmerlari standart, ko'kragini tagi косичка li, Xitoyda ishlab chiqarilgan. 44 dan 50 razmergacha keladi. Razmerlari standart, shunaqa chiroyli atirgullik penyuarimizda наличие da bor. Mana shunaqa teglari вырез li, qizlarjonlar. Razmerlari standart, ko'kragini tagi косичка li. 46 dan 50 razmergacha to'g'ri keladi bemalol. Standart bo'lgan shunaqa шикарный penyuarimizda наличие da bor, qizlarjonlar. Kimga kerak bo'lsa, вообще asal model. Judayam zo'r. Penyuarimizni rangini ham, o'zini ham sevdim, ham turishini ham sevdim. Shunaqa chiroyli turar ekan, qizlar, qaranglar. Kimga kerak bo'lsa, razmerlari standart 46 dan 50 razmergacha to'g'ri keladi. Judayam zo'r sifati.